karikatura aniq ijtimoiy tanqidiy yo'nalishga ega bo'lgan tasviriy san'at turi bo'lib u grafika hajf va kulgi uyg'unligida ishlanadi bunda xarakterning o'ziga xos tomonlari bo'rttiriladi achchiq kulgu tug'diradigan qilib tasvirlanadi ushbu kabi san'at asarlarini yaratish esa hammaning ham qo'lidan kelavermaydi bunday ijodiy ishlar bilan endi farg'onaliklar va viloyat mehmonlari farg'ona viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyida bevosita tanishishlari mumkin xalqaro ko'rgazma va tanlovlarda 300 marotabadan ortiq sovrindor bo'lgan ijodkor do'stlik ordeni sohibi o'zbekiston badiiy ijodkor uyushmasi va dunyo karikaturachi rassomlar ittifoqi a'zosi mahmudjon eshonqulov o'z asarlarini jamlagan holda karikatura muzeyini tashkilladi endi bizni vazifamiz shu o'zimizni san'atimizni bir xalqimizga jina yetkazsak ozgina bo'lsa ham ma'naviy hissa qo'shsak shu maqsadimiz amalga oshgan deb hisoblaymiz o'shanda o'zimizni tomoshabin yuzida tabassum yoki kulgi hosil qilish uchun rassomdan katta mahorat va bilim talab etiladi serjilo ranglar yorqin va maftunkor chizmalar nozik did va nafosat ila yaratilgan muhit bularning barchasi rassom dunyoqarashidan darak rasmlarni ko'rib tomosha qilib zavqlanasiz kulasiz ham ta'sirlanasiz ham mana shu nimalarga aholimizgi farg'ona ahlini ham shu yerga tashrif buyurib mana shu hammasi bola chaqalari bilan oila a'zolari bilan kelib shu suratlarni ko'rib ketishni man istab qolaman shu kun tantanali ravishda ochilgan muzeyda ko'tarinki ruhda tadbirlar ham tashkillandi tashrif buyuruvchilar esa karikatura yo'nalishidagi asarlardan bahramat bo'lishmoqda qayd etish kerak rassomning ijod namunalari bugun yurtimizdagi va xorijdagi muzey galereiyalarida saqlanadi ular nafaqat o'zbekistonlik balki xorijlik san'at ixlosmandlarining ham ko'nglidan joy olgan